Ko'rib turganingizdek, nega o'zi o'ynaymiz? Endi nima qilamiz? O'ynaymiz давай. Так, qaysi biri? U bir. Vuy. Nima? Jo'ja o'xshaydi. Uhu. Boshqa mol bo'lsa o'rtada emas. Lodi. Lodi yo'q qo'shdi. Qachon kiriladi endi bu? Birinchi daraja. Yo'q, nima bu? Nima bo'lyapti? Yo'q. Qo'rqib ketyapman hozirdan. Birinchi qolmasa edi. Nima? Qani? Yo'q ekan bu. Birga yuramizmi? Bitta narsa ko'rib qoldim, ayting, nima qora? Nima bo'laman? Bilmadim. Qo'l qo'l. Siz yo'q ekan. Yi oshqovoq kiyapsiz. Ya bu. Meni nima kiyyapti? Siz bor ekan. Yi ursa bor ekan. Bitta kitob bor ekan menda. Nima qilyapsiz? Ko'rmadingizmi? Boshi g'alati ekan. Men sizni ko'rdim. Давай. Ko'rdi, o'zim ko'rdi. Bosiramizmi? Hop. Boshqa hamma yog'ini ko'rib chiqaylik bo'lmasa birinchi. Ya. Ha, ana. Yo'q. Qaytma qocharkin-a. Bu boshlandi. Nima qilyapti? Qaytasiz? Orqandami yo'q? Ketdi. Oshqovoq kiyish kerak shartmidi endi? Hech bo'lmaydi. Adresdan qo'ygan. Jinni yo'samiz. Man kitob topdim. Yo'qolib qoldi. Menda ham bitta kitob bor. Ha, shu kitobni topsang yana qo'shib ketadi. 8 ta kitob topish kerak menimcha, to'g'ri. Yugurib ham bo'lmaydi, nechinchi bu? Uchinchi kim asli unisi? Shunchalik sekin yurish shart. Bu yerdan bitta kitob. O'sha qo'rqinchlik ko'rishibdi oxirini. Qo'shilgan o'zim. Qanday tez yurasiz? Nima edi? Nima? Bu qo'rqinchli. Nima bu? Nima, nima kalit, kalit, mana kalit. Yo'q. Bitta kalit bor. Menda bitta kalit bor. Ketdik, pastga qarab yuring. Nima bu? Slenderami? Nima bo'ldi? Uchtasi aytadi. Qo'lim qoldi. Tushmadi. Bu asha olti mana qo'shga kiyimlarga borib. Ha, shunaqa. Bunday qimillab nima qilyapti-yu? To'xtatib praktik qilaylik. Biz Kerak emas. Metlar kirib nima qilaveramiz o'zimiz? Release. Release degan. Bu nima help yordam. Tamam, bu splitterga qaraydimda. Million bo'lsa kerak. Chiqib turdi. Spektrda. Uy, böyle. Yo-ma-yo. Mana har silindirdan ko'p turadi. Fu. Fu. Mana nimalarni qilib qo'ygan. O'ng'iri. Qoladigan, ha deb baqirib turar ekan. Hammasi har xil turar ekanda. Ha. Bu nima? Metni paydo bo'lar ekan mana. Men bilolsa bo'lar ekan. Qani, qanisi? Metni o'limchi bo'lar ekan. Qanisi? Men spektrman. Qayerda spam bo'lardi birinchi? Mana nima endi? Endi barda keladi. Ne kerak? Bilmadim. Yo'q, bilib, qanchadan Mana makada mol ichiga kirib oling. Qanday narsa emasmi, speaker narsa kerak. Men haligi o'zi birinchi kelgan joyga keldim mana. Qanday turibdilar? Ya o'ynayligi вообще qo'rqinchli ekan, to'g'risi. Chest pleytasini oldim mana shuni men. Men ham olib oldim, helmet oldim. Qani olarkin? Qani siz ey? U buzilsa bo'larkan. Nima? Buzmayman endi. Xullas, nima ekan? Xullas. Stand. Kreativ o'ynab ko'raylik. Kerak emas, kreativda bo'lmaydi. Да, play. Ol. Men bosyapman. Bos, bos, bos. Bosing. Ketdi. Siz bosing birinchi. Olmayapti. Ana, kirildi. Nima? Rosa o'shasti lekin. Boshlandi. Maytdamidi birinchi kitob? Nima deb chiqyapti? Meni ko'k yozuvda bir bolalar deb chiqyapti. Kitob ekan. Mana, oldim. Oldim. Endi bitta bo'ldi. Aslo kitob bor. Yo'q, ikkovimizdan bitta ko'rsatar ekan. Yaxshi tushdi. Oshxona bilan menga qarab turmang. Meni qo'rqitmayapsiz. Metdi, mana u bor ekan. Tepaga qaramang. Ko'zga qarab bo'lmaydi Slenderina. Endermanga o'xshaganda o'ldirib keldi. Yugurmayapti mana endi. Sizda mana yugurib. Mana chiqdi Slenderina. Siz kirib ketdi yani. Yeb ketdi sizni. Qanaqa ketdi? Taydan chiqib yeb ketdi. Sizdan ikkovimiz ham o'ldik. Slenderina. Erta ekan. Buzilmadi endi. Play. Bos, bos, bos. Oh yeah. Bo'l. Bolam, endi taqib Lozim. Да, bosib ko'ramiz keyingi safar. Nima o'ldirib qo'yapti? Bilmadim. Sizni sakralmayapti. Balki baqa moyish ekan. Давай. Bu kitob men birinchi sonaman. Kitob mana shunaqa g'alati bo'ladi. Aslida bu nima u? Mana bitta kitob. Nega? Yo'q, u yerda Slenderina bor, bilasiz. Keldi-yu. Bunaqa Hozir qayta paydo bo'lib qoldi, biroq. Unaqa emas, faqat ana shu joyda ana shunaqa paydo bo'ladi. Ko'rdingmi? Nima bola bo'lyapti? Yok, yuragim tushirib qo'yadi. Ne o'zi hadi chiqyapti. Почти. Men ham ha deb bir bola. Ne, orada o'tiribdi, orada o'tiribdi. Uryapti, o'ldirib ketdi. Urish kerak edi, o'ldirish kerak edi. O'lmadi, o'lmadi. Bu kerak, bu kerak edi. O'ldirish kerak edi. A, bo'ldi, o'ynaymiz, ey. Bo'pti, bo'pti. Molni bosaylik, mori info nima edi? Ve, molni bosib ko'ramiz. Mori. Info. Molni, ve, rekkami info, molni bosib ko'ramiz. Slenderina. The clear. Endi qaysi mono play bo'lsa, И nechinchi daraja? Mono. Yo'q, chiqyapti. Chi. O ana. O, deyapti. Va siz запрет ishimiz kerak, bu bilmaysiz. Bo'lmaydi ekan. O'ldirib bo'lguncha beryapsizlar mana. Urib bo'lmaydi ekan. Chest plitasini olib olish kerak lekin. Mayga kirib ko'raylik. Men bo'lyapti. Menda mana shunaqa bo'lyapti. Ataylar qilishgandir balkim. Yo'q, ketyapti. Qulf ekan. E, bu yer bosh. Ketdi. Siz ikki marta nima qilsiz, yuguryaptimi sizda? Yo'q, uni hisob qo'y. Lekin sakar yo'q. Bo'ladi. Ha, bo'ladi. Siz boshqa yerdan, men boshqa yerdan, boshqa yerdan. Qo'y, Slenderning teva menda faqat. Ha? Slenderning. Hit ekan, bu chiqish ekan. Qani ish? Nima qilish kerak? Sakkizta kitob olish kerak. Ha, demak sakkizta kitob. Yana g'alati bo'ladi ko'z. Yo'q. Mana shu yerda kitob bormi nimada? Ha, ikkita bor. Ikkita bor, yana. Mana u. Nima? Qara, qara. Qochib ketdi, ko'rdingmi? Yuraydi. Ha? Biror blokda plitka bo'ladi-da, bilinmaydi, lekin ashuni bossa, har blok ashuni paydo qiladi. Ha, mana mana. Bunaqa bo'lmaydi. Hayronman, ikkitani topdik xolos biz. Men bu yerdan yuraman. Qarasa onasiniki ko'rgan. Bu yerdan chiqyapti. Yo'lingda eshikdan ichida qarab turadi, ko'rmadingiz, eshikdan qarab turadi. Nima bu? Pastga qarang, ey, pastga qarang. Bitmazda chiqib qolar ekan. Ko'zga qaraydi ekanda, hayron. Pastga qarang, pastga turibdi. Pastga qarang. Bolam. Shunga qancha lakta bilasizlar ekan, obunachilar, lekin. Qanday qilishni? Qanaqadir yo'li bordi buni. Nimada komanda? Pastga qarash imkoni borchi. Yana oltita qaqib qo'ydi. Yo'q, labirint o'tib bor. Nima deb o'yladingiz? Bitta kalit ko'radi. Ashi kerak ekanda. Unaqa qilib pastga qarab yuring. Mol. Pastga qarayapman bolam. Ketdimi? Orqada turibdi o'zi. Orqaga qarab turing uni. Uni seni qarab. Orqaga qarab. Ketdimi? Ketdimi? Ha, yo'q. Ketdimi? Bitta bor. Yo'q, beshta bo'ldi. Mayda nimasi ham bor. Chalib, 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 chalib. Chalib bo'ldi bitta. Haligi qulflamasam pastga qarang, iltimos sizdan. Bo'tlarni kelganimiz yo'q. Bitta yopiq eshiklar mashina ostida bo'lar ekan. Sut ichib olish kerak-da. Sut ichib olsam effektiv qiladi, yugurib yuraveramiz. Bular yomon bo'ldi. Ochib, ochib, ochib. Lekin bu yerda nima narsa yo'q. Agar buni ochib. Mana, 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 mana. Nima u? Mana, to'rtta bor, yana to'rtta topib bo'ldi. Mana, mana. Yana boshqa. Mayka, mana, mana, mayka, mana. Yo'q, bu yerda yo'q ekan. Pastga, pastga. O'ldi ko'zlar qayerdan keladi, ey? Qayerga ketyapsiz? Orqadan oldiga ketyapti. Endi yana bitta. Hammaga qarab ko'rarlar, chiqib qoldi. Men noto'g'ri ketyapman, наоборот tarafga. Bular yerda yo'q ekan. Qani bo'lar ekan bu yog'i? Bu yerda yo'l yo'q. Yo'q-yo. Yana o'ldirib. Nima bo'lyapti menga? Qayerga ketishib qoldim? Вообще bo'lmaydi ekan. Bir chiqib, bir chiqmasa, bular videoni to'xtatib turaylik-a. Birinchi qismini. Qayerda edik? Qayerda ketdingiz, ey? Yo'q. Ursa nima bo'lar ekan Slenderina? Biz surgan bo'lsa, ashuni urib nima qila olamiz, ishonasizmi? Adventuremizda biz. Ha, bilaman. Botni bo'lmasa, mana shu yerda birinchi qismini tugatib turaylik.